İngiliz dilindən sözləşiv dərsləri, başlanğıc dərəcə. Assalamu alaykum hammaga. Mening ismim Mushtari Boymatova va Ibrat farzandlari loyihasida ko'rishib turganimdan xursandman sizlar bilan. Bugungi 79-chi darsimizning mavzusi Giving Career Advice, karyera bo'yicha maslahat berishning ingliz tilida aynan o'rganamiz va qabul qilib olishni ham. Demak, Mushtari. Hey Laylo, I heard you're thinking about your career. Need any advice? Demak, salom Laylo, karyerangiz haqida o'ylayotganingizni eshitdim. Biror maslahat kerakmi? I heard you are thinking about your career. Need any advice? Need any advice, mana? Biror bir maslahat kerakmi? Ko'proq kundalik hayotda ishlatiladigan savol turiga kiradi. Yeah, mushtari, I am a bit stuck. I don't know what job I should go for. Ha, mushtari, biroz to'xtab qoldim. Stuck, ya'ni biror bir to'siqlar bor va siz o'sha to'siqlardan chiqib keta olmayotgan bo'lsangiz, stuck deyishingiz mumkin. Misol uchun, agar tirbandlikda qolib ketgan bo'lsangiz, I am stuck in traffic jam deyishingiz mumkin. Ya'ni tirbandlikda qolib ketdim, chiqib keta olmayman. Ya'ni bu yerda ham I am a bit stuck, ya'ni tanlov qila olmayotganim uchun chiqib keta olmayapman degan ma'noda, majoziy ma'noda kelyapti albatta. I don't know what job I should go for. I go for, ya'ni men tanlayman degani. Go shunchalik bormoq, shunchaki. Go for, ya'ni tanlamoq. I should go for. Should bu menga qilsam to'g'riroq bo'ladi degan ma'noni beradi, lekin biz unchalik uzun tarjimani bermasdan shunchaki qaysi ishni tanlashni bilmayapman degan o'zbek tilida ma'nosini bildirib turuvchi gap aytsak bo'ladi. Don't worry, Laylo. It's a common dilemma. Have you thought about what you enjoy doing? Xavotir olmang, Laylo. Bu ko'p tarqalgan ikkilanish. Dilemma, ikkilanish degani. Siz nima qilishni yoqtirishingiz haqida o'ylab ko'rdingizmi? Have you thought about what you enjoy doing? Well, I like working with computers and figuring things out. I like working with computers, men kompyuterlar bilan ishlashni va biror nimani aniqlashtirishni yaxshi ko'raman. Ya'ni biror bir masalalarni yechishni yoki biror bir vazifalarni bajarishni degan ma'noda figuring things out. Figuring things out. That's a good start. How about considering a job in technology or IT? Bu yaxshi boshlanish. Demak, ya'ni bir qadam qo'ydik, nimaga qiziqishini bildik. How about considering a job in technology or IT? Texnologiya yoki IT sohasida ishlashni o'ylab ko'rish haqida nima deysiz? Yeah, I thought about it, but there are so many options. Ha, o'ylab ko'rdim, lekin tanlov juda ko'p. Demak, IT va texnologiya sohasida turli xil kesimlarda bo'lgan sohalar, ya'ni kasblar bo'lgani uchun qiynalayotgan ekan va biz davom etamiz. I understand, tushunaman. Maybe you could try exploring different tech jobs like software development or cybersecurity. Ehtimol dasturiy ta'minotni ishlab chiqish, software development yoki kiber xavfsizlik kabi, like kabi. Bu yerda like, ya'ni shu kabi degan ma'noni beryapti. Turli xil texnologik ishlarni, different tech jobs o'rganishga, try exploring aslida o'rganishga harakat qilib, try ko'rarsiz, you could go. Demak, ehtimol dasturiy ta'minotni ishlab chiqish yoki kiber xavfsizlik kabi turli xil texnologik ishlarni o'rganishga harakat qilib ko'rarsiz. That sounds interesting, but how do I know which one is right for me? Yana bir marta. That sounds interesting. But how do I know which one is right for me? Which one is right for me? Bu qiziq o'xshaydi, that sounds interesting. But how do I know? Lekin qayerdan bilaman which one is right for me? Menga qaysi bir to'g'ri kelishini. You could try taking some online courses or doing internships to see what you like best. And talking to people already in those jobs could help too. Demak, you could try taking some online courses and doing internships to see what you like best. Siz o'zingizga ko'proq yoqadigan, what you like best, ko'proq yoqadigan narsani bilish uchun, to see what you like best, online kurslarga qatnashishingiz, you could try taking some online courses, yoki amaliyot o'tashingiz, or doing internships, mumkin, you could. Shuningdek, and
talking to people already in those jobs, ya'ni bu kasb egalari bilan, ya'ni allaqachon egalik qilayotgan insonlar bilan suhbatlashish ham yordam berishi mumkin. Keling yana bir marta o'qiymiz. You could try taking some online courses or doing internships to see what you like best. Qarang, qanday qilib qo'shib aytayapman. What you like best. What you like best emas. What you like best. And talking. En so'zidagi d bilan talking so'zidagi t bir-biriga qo'shilib ketyapti. Ya'ni tandemda birgalikda. And talking to people already in those jobs, could help too. You should read it like, you should imagine it's like a wave. Bu xuddi bir to'lqinlarga o'xshash kabi tasavvur qilib aytishingiz kerak ingliz tilidagi gaplarni. You could try taking some online courses or doing internships to see what you like best. And talking to people already in those jobs could help too. Okay. Okay, that sounds like a plan. Thanks for advice, mushtari. Mayli, bu zo'r rejaga o'xshaydi. Maslahat uchun rahmat, mushtari. No problem, Laylo. Just remember to take your time and explore your options. Good luck. Arzimaydi, Laylo. No problem. Just remember, faqat shoshilmaslikni va imkoniyatlaringizni o'rganishni unutmang. Just remember, ya'ni yodda tuting. So take your time and explore your options. Good luck, Omad. Va Laylo, thanks, mushtari. I really appreciate your help. I guess I've been stressing out about making the perfect choice, but maybe it's more about trying different things and seeing what feels right. Thanks, mushtari. Rahmat, mushtari. I really appreciate your help. Appreciate, qadrlayman, minnatdorman. Demak, men yordamingiz uchun juda minnatdorman. I guess, menimcha, guess o'zi aslida taxmin qilib ko'rish deganim. Bu yerda I guess, ya'ni menimcha degan ma'noni beradi. Siz o'zingizning fikringizni aytishdan oldin I think ni o'rniga I guess deyishingiz ham mumkin. I've been stressing out about making the perfect choice. Ya'ni men mukammal tanlov qilish uchun make the perfect choice juda ko'p siqilayotgan edim. I've been stressing out. But maybe it's more about lekin balki turli narsalarni sinab ko'rish va nima ko'proq mos kelishini ko'rish yaxshiroq bo'lsa kerak. It's more about trying different things and seeing what feels right. Feels right, ya'ni ko'proq sizga to'g'ri kelishini his qilish. Absolutely, Laylo. Making a career decision is a journey, not a destination. It's okay to explore different paths and learn along the way. The most important thing is to stay open-minded and follow your interests. Absolutely, Laylo. Albatta, Laylo. Making a career decision is a journey. Karyera bo'yicha qaror qabul qilish bu maqsad emas, balki sayohat. Is a journey, sayohat, not a destination, maqsad emas, ya'ni yakuniy nuqta emas, yakuniy boradigan manzil emas. It's okay to explore different paths. Turli yo'llarni kashf qilish va o'rganish bu oddiy hol. And learn along the way. Yo'l, ya'ni yo'l davomida o'rganish along the way. The most important thing, eng muhimi, is to stay open-minded, ochiq fikrda bo'lish, and follow your interests, ya'ni qiziqishlarga ergashishdir. Yana bir marta o'qiymiz. Absolutely, Laylo. Making a career decision as a journey, not a destination. It's okay to explore different paths and learn along the way. The most important thing is to stay open-minded and follow your interests. Okay, bugun sizlar bilan ya'ni kelajakdagi karyera to'g'risida ikkilanayotgan insonga qanday qilib biroz motivatsiya berish va maslahat berishni o'rgandik. Yoki aksincha, agar shu kabi inson siz bo'lsangiz, o'zingiz uchun biror bir maslahatlar oldingiz degan umiddaman. Keyingi darslarda ko'rishguncha, learn the words in practice. See you. Bye bye.